Maktab o'quvchilari va abituriyentlarga ma'lumotni eslab qolish juda ham qiyinchilik bilan kechadi. Sababi ma'lumot hajmi katta va odatda ma'lumotlar qiyin bo'lishi mumkin. Bu narsani osonlashtirib va soddalashtirib beruvchi tizimlar bor va bu tizimning nomi mnemonika. Mnemonika bu turli xil ma'lumotlarni eslab qolish sifatini va tezligini oshirib beruvchi manba va tizim hisoblanadi. Men ismim Davronbek Turdiyev, men eslab qolish bo'yicha Rossiya rekordchisiman. Shuning uchun o'quvchilarga diqqatini va xotirasini rivojlantirishga yordam berish maqsadida aynan mnemonika darslari Sodiq Skulni yo'lga qo'yilmoqda. Biz ilmga sodiqmiz. Biz sizga sodiqmiz.